Bilasizmi, ba'zan insonning xarakterini, ya'ni fe'l-atvorni uni yurish-turishi va o'zini qanday tutishiga qarab emas, balki u tug'ilgan fasl, yil, kun, burjiga qarab bilib olish mumkin ekan. Bugun e'tiboringizga yilni 12 oyini, har bir oyda tug'ilgan insonlarni fe'l-atvorni va ularning hayotda qanday inson ekanliklarini aytib o'tishga harakat qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Masalan, yanvar oyida tug'ilgan insonlar hayotda anchagina bardoshli insonlardir. Ular har qanday qiyinchiliklarga sabr bilan bardosh berishadi va uni yengib o'tishadi. Yanvar oyida tug'ilgan insonlarni ichki dunyolari juda chiroyli bo'lib, ular ko'pincha orzu qilishdan umuman charchashmaydi. Bu insonlarning ko'rinishi qanchalik jiddiy bo'lmasin, lekin ular ich-ichidan muloyim va rahmdil insonlardir. Ular hayotda ko'pincha do'stlariga sodiq inson bo'lishadi va doimo yangi do'stlar orttirishga harakat qilishadi. Yanvar oyida tug'ilgan insonlarni sindirish va xafa qilish juda oson, lekin bu insonlar tezda oyoqqa turib, unga qilingan barcha yomonliklarni unutib yuborishadi. Yodingizdan chiqarmang. Yanvar oyida tug'ilgan insonlar bir ishni boshlashsa, ular doimo oxirigacha kurashib, o'zlari boshlagan ishni oxiriga yetkazadi. Ularni hech kim bu yo'ldan qaytara olmaydi, chunki ular ruhan erkin insonlardir. Fevral oyida tug'ilgan insonlar tez fikrlovchi va tezda qaror chiqaruvchi realist insonlardir. Ular haqida qiziqarli bir fakt bor. Ular do'stlarni soniga qarab emas, sifatiga qarab tanlashadi. O'sha uchun ularning do'stlari hayotda unchalik ko'p emas. Fevral oyida tug'ilganlarning ko'pchiligi ko'rinishidan badjahl va qo'rs odamlardek ko'rinsa-da, lekin ularning ichki dunyosida haqiqiy romantiklar yashaydi. O'sha uchun bu insonlarga birdaniga baho berishga shoshilmang. Zero ular hayotda juda aqlli va yetti o'lchab bir kesadigan insonlar. Ularni yana bir nechta yaxshi xislatlarni gapirib o'tadigan bo'lsak, ular orasida chiroyli va xushbichim, xushmuomalali va sadoqatli insonlarni uchratishingiz mumkin. Mart oyida tug'ilgan insonlar ko'p gapirishni va hammani e'tiborda bo'lishni yaxshi ko'rishadi. Ular tanqidga chiday olmaydi va har doim o'z fikrida qoladi. Bu insonlar unchalik mol-dunyo va dabdabali hayotga qiziqmasa-da, lekin doimo boy insonlardek yashashni xush ko'rishadi. Ular doim o'zgalarga yordam beradi. Ba'zan birovlarni deb o'z hayotlarini xavfga qo'yishga ham tayyor turishadi. Agar sizga mart oyida tug'ilgan insonlarni birortasi maslahat bersa, albatta ularning maslahatiga quloq tuting. Zero ular hech qachon o'zgalarga yomonlikni ravo ko'rmaydi. Mart oyida tug'ilgan insonlarning kamchiligi shundaki, ular tez ishonuvchan va tezda arazlab qoluvchi insonlardir. Bu insonlarni juda tez aldashingiz mumkin. Lekin bir narsani unutmangki, ular sizga qilgan ishingizga tezda javob berdirishadi. Shunday ekan, bu insonlarni aldashga urinmang. Ular mardlikni xush ko'radi. Kim ularga mardlik qilsa, ular bu narsani yuqori baholaydi va u insonga ham mardlarcha javob qaytaradi. Mart oyida tug'ilgan insonlarning ichida juda ko'plab iste'dodli insonlarni uchratishingiz mumkin. Aprel oyida tug'ilgan insonlar hamisha katta ishlarga qo'l uradi va mustaqil o'zi ish qilishni xush ko'radi. Aprel oyida tug'ilgan insonlar faollik bo'yicha boshqa oylarda tug'ilgan insonlardan biroz ustun turadi. Negaki ular ishni doimo tez va sifatli bajarishadi. Umuman aytganda, bu insonlar anchagina harakatchan bo'lib, ko'pincha o'z maqsadlari yo'lida hech kimni ayab o'tirmaydi. Ular hech qachon ortga nazar tashlamaydi, chunki kechagi kun ular uchun bugun o'tmish degan ma'noni bildiradi. Shunday ekan, ular xotiralar bilan emas, balki bugungi real hayot bilan ham nafas yashashni ma'qul deb biladi. Bu insonlar ko'plab insonlar bilan ishlashni xush ko'radi va ular ichida doim ajralib turishga harakat qiladi. Aprel oyida tug'ilganlarning ko'pchiligi reallikni yoqtiradi. Ular bo'lmagan narsalar bilan boshlarini og'ritib o'tirishmaydi. Ular orasida ko'pincha stomatologlar, sotuvchilar, mexaniklar va sportchilarni uchratish mumkin. May oyida tug'ilgan insonlar o'zlarining mehnatsevarliklari bilan boshqalardan ajralib turishadi. Bu oyda tug'ilganlarning ko'pchiligi musiqa tinglashni va quvnoq davralarda dam olishni yoqtirishadi. May oyida tug'ilganlarning ko'pchiligi hazilkash va sho'x odamlardir. Lekin ularni kulib turgan ko'zlariga ko'p ham ishonavermang. Negaki ular odamni ko'ziga qarab ichidagilarni bilib olish xislatiga egalar. Bu oyda tug'ilganlarga biror ozor yetkazmasangiz, siz u uchun yaxshi inson hisoblanasiz. Agarda dilini xira qilib qo'ysangiz, ular hech qachon bu yomonligingizni unutishmaydi. May oyida tug'ilganlarning ko'pchiligi go'zallik shaydolari bo'lishadi. O'sha uchun ular orasida rassomlarni, musiqachilarni va juda ko'plab kino aktyorlarini uchratishingiz mumkin. Bu insonlardan yaxshigina tijoratchi ham chiqadi. Ular hayotda o'ziga juda ishonuvchan va xotirasi mustahkam, shuning bilan birgalikda juda aqlli insonlardir.
Iyun, bu inson kim o'zi? Ular nimani xohlashadi va qanday yo'l tutishadi? Siz iyun oyida tug'ilgan inson bilan birgalikda 1000 yil hayot kechirsangiz ham bu inson aslida kim ekanligini tushuna olmaysiz. Ba'zan mehribon, ba'zan esa g'azabi tez, ba'zida esa o'zidan boshqa hech kimni sevmaydigandek go'yo. Iyun oyida tug'ilganlarning ko'pchiligi umuman yolg'izlikka chiday olmaydigan insonlardir. Ular doimo bo'sh vaqtlarda oshna og'aynilarni izlab turishadi. Hech bo'lmaganda qo'ng'iroq qilib ularni holdan xabar olishadi. Ular o'zlarining qiziquvchanligi va aqlliliklari bilan boshqalardan ajralib turadi. Iyun oyida tug'ilganlarni ba'zan tushunish juda qiyin. U sizga hayotida bo'layotgan voqealarni aytib, dardini doston qilib o'tirmaydi. Shunchaki kuchli depressiyaga tushib qoladi. Ular sizni nojo'ya yoki qo'pol gapingizdan xafa bo'lmaydi, lekin yuragini bir chekkasiga tugib qo'yadi va ularni xafa qilgan kuningizdan boshlab u sizni o'zini dunyosidan butkul o'chirib tashlaydi va hech qachon sizni qaytib izlamaydi ham, eslamaydi ham. Iyun oyida tug'ilgan insonlar aqlli va chiroyli va bir so'zini ustidan chiqadigan insonlardir. Bu insonlar birorta insonni yaxshi ko'rib qolsa, uni bir umr unuta olmaydi va takror uni yoniga qaytib boraverishni xush ko'radi. Iyul oyida tug'ilganlarning ko'pchiligi rashkchi insonlardir. Ular ko'proq o'z juftiga sodiq insonlar bo'ladi. Iyul oyida tug'ilgan insonlar bolajon bo'lib, bolalarni juda yaxshi ko'radi. Ulardan juda yaxshi ota-onalar chiqadi. Iyul oyida tug'ilgan insonlarning yaxshi taraflari juda ko'p. Ular ko'pchilik nazarida ideal insonlardir. Umuman aytganda, bu insonlardan kamchilik topish qiyin. Bu insonlar ko'ngli nozik insonlar bo'lib, ulardan ko'pincha yaxshigina yozuvchilar chiqishi mumkin. Negaki bu insonlar kichik bir voqeani ham katta bir romanga aylantirib yuborishi mumkin. Iyul oyida tug'ilgan insonlar ham aqli bilan, ham yuragi bilan sevadi. Demak, bu insonlar hayotda o'z juftini topishda kamdan kam xatoga yo'l qo'yadi. Umuman aytganda, xushchaqchaq, mehribon, o'ta rashkchi va shu bilan birgalikda aqlli insonlardir. Avgust oyida tug'ilganlarni deyarli hammasi tavakkalchi bo'lishadi. Ular o'zlariga juda ishonishadi. Bu insonlar boshqalarni boshqarishni xush ko'radi. Odamlar oldida o'z fikrini oshkora aytishdan umuman uyalishmaydi. Avgust oyida tug'ilgan insonlar ularga qilingan har qanday yomonlikka yomonlik bilan javob qaytarishadi. Ularda kechirish yoki unutish degan narsalarni o'zi yo'q. Bu insonlar har qanday davrlarda o'zini ko'rsata oladi va har qanday gapni to'g'ridan to'g'ri odamni yuziga ayta oladi. Birovni kamchiligini juda kam izlaydi, lekin o'zining kamchiliklarini doim to'g'rilab borishga harakat qilishadi. Bu insonlar hayotda o'ta ishonuvchan insonlar bo'lib, ko'pincha aldanib qolishadi. Lekin shunga qaramay, ular hayotda anchagina omadli insonlar hisoblanishadi. Ular boshqalarga qaraganda sevgiga kuchliroq berilishadi, ammo o'zlarini telbalarcha tutishdan tiyiladilar. Avgust oyida tug'ilgan insonlar bir so'zli va qat'iyatli insonlardir. Sentyabr oyida tug'ilganlar hayotga real nazar bilan qarashadi va o'zlariga kerakli bir ishni qilishga urinishadi. Bu insonlardan yaxshigina suhbatdosh va do'st chiqadi, negaki ular gaplariga yolg'on aralashtirmaydi. Ular har doim hayotda tetik va xushchaqchaq insonlardir. Sentyabr oyida tug'ilganlarning ko'pchiligi o'ta xiyonatkor insonlar bo'lib, ular yo'lda uchragan insonni sevib qolishi mumkin. Aynan shu kamchiligi tufayli ular orasida juda ko'plab ajralishlar kelib chiqadi. Umuman aytganda, bu insonlar hayotda juda ko'ngli bo'sh insonlar bo'lib, ular o'ta rahmdil hisoblanadi. Bir qarashda qo'y og'zidan cho'p olmaydigan bo'lib ko'rinsa-da, lekin o'z ishini ustasi ular. G'urur borasida ularga teng keladigani yo'q. Ular otdan tushsa ham egardan tushmaydigan insonlardir. Bu insonlar pulni sevuvchi insonlar. Ular pul hayotda yaxshigina rol o'ynashini bilishadi. O'sha uchun ular ko'pincha pul jamg'arishni yoqtirishadi. Oktyabr oyida tug'ilgan insonlarning ko'pchiligi chiroyli va xushbichim bo'ladi. Bu insonlarni bir ko'rishda yoqtirib qolish hech gap emas. Negaki ular doimo toza va ozoda kiyinishni va odamlarga chiroyli gapirishni qoyillatishadi. Shu bilan birgalikda o'zlariga haddan ziyod e'tibor qaratishadi. Bu insonlarning hayotda dushmanlari juda kam bo'ladi. Negaki ular tanigan, bilgan insonlarni o'ziga yaqin tutishga va ular bilan tez-tez suhbatlashib turishga harakat qilishadi. Oktyabr oyida tug'ilgan insonlar ko'pincha sevib qolishsa, sevgisini umuman oshkor etmaydi. Toki bunga ishonchlari komil bo'lmaguncha u insonni kuzatishda va sinashda davom etadilar. Bu insonlar hayotga o'tkir nazar bilan boqadilar. O'sha uchun ular orasida huquqshunos, sudya, sotuvchi va teatrshunoslarni ko'p uchratish mumkin.
Noyabr oyida tug'ilgan insonlarni biroz shafqatsiz insonlar deyish mumkin. Negaki ular qilingan xatolarni juda kamdan kam hollarda kechirishadi. Bu insonlar hayotga sovuqqonlik bilan qarashsa-da, lekin sevgi bobida ularga yetadigani yo'q. Ular ajoyib romantik insonlardir. Bu insonlar yaxshigina oila boshqaruvchilar hamdir. Umuman aytganda, noyabr oyida tug'ilganlar tez harakat qiluvchi, o'ziga ishonuvchi, tez fikrlovchi va har qanday ishni oxiriga yetkazuvchi insonlardir. Ular pastkashlarni va mayda gap insonlarni yomon ko'radi. Past ketish ular uchun o'lim bilan barobardir. O'sha uchun bu insonlarni xo'rlashga urinmang. Noyabr oyida tug'ilganlar uyda o'tirishni juda yomon ko'rishadi. Ko'chada sayr qilish ularning jonu dillaridir. Bu insonlar hech qachon o'z sevgan yoriga xiyonat qilishmaydi va sevgilisini ham xiyonat qilishini xohlashmaydi. Shunday ekan, bu insonlarning bu odati anchagina maqtovga loyiqdir. Biroz rashchiligini aytmasak, ulardan ajoyib turmush o'rtoq chiqishi mumkin. Dekabr oyida tug'ilgan insonlar hech qachon odamlarning kamchiligini yashirib o'tirmaydi. Aksincha, ular doim haqiqatni shartta odamning yuziga aytib tashlaydi. Bu insonlar hayotdagi muammolarga juda tez yechim topadi va atrofdagilarning gapiga kamdan kam hollarda quloq tutadi. Dekabr oyida tug'ilgan insonlar tinchlikni va osoyishtalikni xush ko'radi. Bu insonlar bilan suhbatlashish odamga zavq bag'ishlaydi. Negaki ular ko'pincha past ohangda gapirib, odamga xotirjamlik ulashadi. Ular raqobatga sabrli insonlar bo'lib, hayotni teran tushunib yetgan aqlli insonlardir. Ko'pincha ular hamma narsani aql bilan bajarishga harakat qilishadi. Shovqin-suronni unchalik yoqtirishmaydi. Ular do'stlar davrasida doim e'tiborga loyiq va o'z o'rniga ega bo'lgan insonlar bo'lib, ular qo'shilgan davrada xursandchilik va kulgu arimaydi.